Ijodiy jamoamiz O'zekspat Center manziliga qarab otlandi. Boisi bu yerda Toshkent Davlat yuridik universitetiga hujjat topshirgan abituriyentlar imtihon topshirishadi. Avval xabar qilinganidek, bo'lajak huquqshunoslardan alohida tayyorgarlik va kuchli nazorat bilan yangicha yondashuv shaklida imtihon olinadi. Dar haqiqat tekshiruv kuchli, nazorat maksimal darajada. Shu nuqtai nazardan bilimiga ishonmagan, qo'shtirnoq ichidagi uddaburon abituriyentlar ro'yxatini shakllantirishda natijaga erishildi. Davlat test imtihonlari qoidalariga amal qilmagan abituriyentlar xatti-harakatlari guvohlar va mutaxassislar tomonidan rasmiylashtirilib, dalolatnoma tuzildi va imtihon topshirishdan chetlatildi. Albatta, bu jarayonda qattiq afsuslangan, hissiyotga berilgan abituriyentlar ham bo'ldi. Ammo nailoj. Endi ular o'z bilimlarini keyingi yilda sinab ko'radi. Muhimi, mazkur amaliy ishlar o'z bilimiga ishongan abituriyentlarni xursand etmoqda. Ergashman deganman. O'zim bu yil Prof Education'da tayyorlandim. Bu yil adolatli bir o'tadi degan umiddaman imtihonni. Chunki ko'rib turibmiz, hammasi adolatli, qattiq tekshirishyapti. Men xursandman. Xudo xolisa o'qishga kirib ketib talaba bo'laman degan umiddaman. Men kirdim, meni birinchi o'rinda pasportim, DTMimni tekshirishdi. Undan keyin ayol o'sha turgan navbatchilik turganli, meni boshdan oyoq buni tekshirishdi. Endi men bu adolatli bo'ldi deb o'ylayman. Hech nima qolmadi. Ko'rib turibmiz, kimda qanaqa shpargalka, boshqa narsalar bo'lsa, masalan, dastur molchasigacha olib qo'yishdi. Xudo xolisa adolatli bo'ladigan umiddaman. Shu noqonuniy yo'l bilan kiraman degan bir yoki boshqa yo'l bilan kiraman deb bu narsa olib kelganlarni ham ko'rdim. Ularni ham olib qo'yib, sirasi shu akt qilib qilishganlarni ham ko'rdim. Demak, bu yil shaffof va adolatli bo'lishiga ishonasiz. Xudo xolisa. Omad tilab qolamiz. Rahmat. Mana bugun har bir oliy o'quv yurtlarida hayajonli kunlar. Bu yil albatta oliy imtihonlar adolatli tarzda o'tkazilmoqda. Tekshiruvlar hammasi ajoyib tarzda o'tkazildi. Ayniqsa Toshkent davlat yuridik universitetidagi nazorat dan bu yil mana to'g'risi ko'nglim to'ldi talaba sifatida, abituriyent sifatida. Oldingilarga nisbatan ancha yaxshi. Albatta bu yil adolat bor. Nasib qilsa kiramiz xudo xolisa. Necha yil tashlasiz? Bu yil 6-yil. 6-yil. 5 yildan beri yiqilasiz. Ha. Bu yil o'sha 6 yildan beri ko'rganlarim seng adolatli yil bo'lsin. O'tgan yillar davomida men to'g'risi yiqilganimni birinchi navbatda inson o'zi aybdor, lekin men bilaman, hamma ham bilimli bolalar kirmagan deb o'ylayman. Men o'zim guvohi ham bo'lganman. Doim menga 0-1, 0-10, 2 ballni yetmay qo'ygan. Bu yil xudo xolisa yaxshi bo'ladi, adolat bor, ishonamiz. Bu yilgi sinov o'sha yangi shakldagi yondashuvdan ko'nglingiz to'ldimi? Albatta ko'nglim to'ldi, juda ham xursand bo'ldim. Buni hamma insonlarga joriy qilishni men maslahat bergan bo'lardim. Talaba abituriyent sifatida. Va nihoyat maxsus muhrlangan konvertdagi testlar rasmiy vakillar tomonidan abituriyentlar guvohligida ochildi. Savollar varaqasi tarqatildi. Abituriyentlar vaqtdan unumli foydalanish niyatida javoblarni belgilashga kirishdi. Xolislik, shaffoflikni ta'minlashning ikkinchi bosqichi ishga tushdi. Abituriyentlar Milliy xavfsizlik xizmati, prokuratura va mas'ul xodimlar nazoratida 100 dan ortiq video kameralarning tasvirga olish tugmasi onlayn rejimda
ming bir xila ishlatib imtihon topshirayotgan abituriyentlar afsuski bu bosqichdan o'ta olmadi. Hukumat rahbari bosh vazir Abdulla Aripov tashrif chog'ida ana shunday qo'shtirnoq ichidagi uddaburon abituriyent qo'lga tushdi. Aniqroq aytadigan bo'lsak, abituriyent tekshiruvdan o'tgach, imtihon jarayonida hojatxonaga chiqishga ruxsat so'raydi. Maxsus kuzatuvchi nazoratida hojatxonaga borib qaytgach, qayta tekshiruv paytida qo'lga tushadi. Uning yonidan maxsus Bluetooth jihozi o'rnatilgan kalkulyator topilgan. Abituriyentning aytishicha, uni hojatxonadan topib olgan. Aslida esa abituriyentning bu matohni tasodifan topib olganiga hech kim ishonmaydi. Hukumat rahbari abituriyentning bu ishidan hayratlandi va to'g'ri maslahat berdi. Tomoqni qo'yib turgan ekan. Yetgan, olib keldi bahodan. Buna qarasa bilan maqasan yuridiskiy svyazga bormaysanmi? Shu tarzda shaffoflikka erishilgan imtihon vaqti ham yakunlandi. Biz abituriyentlarni hamda ularning ota-onalarini suhbatga tortdik. Topshirib chiqdi, yaxshi bo'ldi imtihonlar. Hech qanaqa kamchilik ham bo'lmadi. Shaffoflik, adolatli bo'ldimi? Ha, hammasi joyida bo'ldi. Bu yilgi nechinchi marta imtihon topshirishingiz? Birinchi marta? Bu ikkinchi marta. O'tgan yili qilgansiz? O'tgan yili qilgan buni. Xudo xolasi bu yilgi harakatimiz. Bu tarzda o'tishidan ko'nglingiz to'ldimi? Ha, to'ldi. Nimalar sizga ma'qul tushdi? Masalan, ha, bitta joyda o'tirgani yaxshi bo'ldi. Chunki imtihonda o'zi ko'pchilik mana shunaqa o'tirishadi. Ko'pchilik bo'lib, naqd bo'lib, normalni bo'ldi deb o'ylayman. Hamma o'zini kuchi bilan imtihon topshirdi deb o'ylaysizmi? Unisini bilmadim to'g'risi. Yo'q. E'tibor berdingizmi bugungi nazorat lekin rosa kuchli bo'ldi. Bu yaxshimi? Bu yaxshi deb o'ylayman, chunki hamma o'zini kuchi bilan harakat qilsa, hammasi yaxshi bo'ladi. Mana bu yil 2017-2018 yilgi davlat test imtihonlarini topshirdik. Imtihonlar yaxshi bo'ldi. Haqqoniy, hech qanaqa telefon ishlatish yoki boshqa nimalar bo'lmadi. Bizga yaratib bergan shunaqa sharoitlar nimalardan unumli foydalanib, hamma nimalarga o'z tashakkurimizni bildirib qolamiz. Rahmat. Nechinchi marta imtihon topshirishingiz? Mana ikkinchi marta imtihon topshirishim. O'tgan yilga nisbatan farq nimada? O'tgan yilgi imtihonga nisbatan bu yilgi imtihon haqqoniy tarzda bo'ldi. Savollar ham yengil. Abituriyentlar o'sha qiynalmasdan bemalol yechib ko'nglingiz to'ldi. Albatta. Kirishingizga ishonasizmi? Albatta. Nechta topdingiz? Testdan, savollardan. 36-30 topdim. Demak, yaxshi tayyorgarlik ko'rgan ekansiz. Qo'ldan kelgancha. Omad tilaymiz. Rahmat. Rahmonova Gulasalman, o'g'lim Mahmudov Yusufjon. Shu yil birinchi yil topshirishi. Mana ko'rib, juda hayajon turibman. Nimaga? Endi bilasizmi, kirarmikan deb umid qilib juda hayajondaman. Nasib bo'lsa. Bilimi kuchli bo'lsa kiradi. Bilimi endi kuchli deb o'ylayman. Yana ham bir narsa deyish qiyin. Kiradi deb o'ylayman. Tekshiruv nazoratlardan ko'nglingiz to'ldimi? To'ldi. Juda ham mazza qildim. Qanchalarni chiqarib yubordi, qanchalarni shpargalkadan olib chiqarib yubordi. Biz qarab turdik. Ayniqsa mana monitorimdan juda ko'nglim to'ldi. Qanday imtihon topshirgan ko'rib turdingiz? Ha, ko'rdim. Lekin tanimadim. Ajrata olmadim. Hammasi mani ballarimga o'xshay ekan. Ha, lekin juda xursandman. Ha. Ko'nglingiz to'ldimi? To'ldi, lekin kiradi degan umiddaman. Rahmat sizlarga hammasiga. Hamma institutda mana shunaqa tartib joriy qilinsin. Ha, qilinsin. Nima fikringiz? Fikrim shu, hammasi shunday joriy qilinsa, hamma xalqni mana prezident aytgandek, xalqni nimasiga quloq soldi. Ancha bo'lsa ham, ozgina bo'lsa ham xalq ishondi. Ozgina bo'lsa ko'rib turib ishondi. Shundan xursandman. Shu mamlakatimizda yaratib berilgan mana shu yoshlarga yaratib berilgan barcha yaxshiliklarni mana shunday yoshlarni izzat hurmatda qilayotgan yurtboshimiz hurmatli Shavkat aka Mirziyoyevning qilgan ishlaridan xursandmiz. Duo bo'lib, duo qilib yuribmiz hamisha. Bu yilgi imtihondan fikringiz qanaqa, munosabatingiz, taassurotlaringiz? Men endi ko'p yildan beri nevaralarim, bolalarimni kuzataman. Mana nevaram uchun keldim. Albatta bu yil boshqacha. Umuman haqiqat mana ro'yobga chiqsa bo'lar ekan. Biz mana shundan xursandmiz, bolalarimizni bilimiga ishonamiz, nasib bo'lsa Xudo xolasa kirib ketadi degan niyatdamiz. Hurmatli prezidentimizni qiladigan ishlariga Alloh hamisha barakat bersin, ishiga rivoj bersin, sog'lik, salomatlikda umr guzaronini qilib, yurtimizni tinch, omonlikda Xudo saqlasin. O'g'lim birinchi marta mana yuridiskiyga topshiryapti.
endi bilmadik adolatli bo'ladi degan umiddamiz. Xudo xohlasa niyatlarimiz katta. Bu yilgi mana imtihonlarimiz boshqacha. Ha, juda boshqacha o'tkazilyapti deyshepti, chunki biz endi birinchi marta topshirishimiz. Xudo xohlasa o'g'limiz kirib ketadi degan niyatdamiz. Ko'nglingiz to'layaptimi bu yilgi? Albatta ko'nglim to'layapti. Adolatli. Ha, ha, albatta to'layapti. Qachonki ta'lim sifati yuqori darajada bo'lmas ekan, oldimizga qo'yilgan maqsadlarga erishish orzu bo'lib qolaveradi. Umid qilamizki, yangi shakldagi va yondashuvdagi kuchli tekshiruv va nazorat ostidagi imtihonlar keyingi yildan respublikamizning barcha oliy ta'lim muassasalariga joriy etiladi.